Ey, mana o'g'lim, прямой velosipeddan mashinaga o'tding. Bitta haydovchi ko'raychimi? Oy, oy. E dada, birga qanday uradi buni, yurmayapti-yu. Ey bolam, D ga ur, D ga. D ga R N D mana D. Ey, ey, Kirjon, montiqosqon, D ga urmaydi buni. D ga o'tkazasan, bu avtomat korobka. Onangni, ya endi o'zi yuraverar, qo'yib yubor. Ey, Anvar, tuzukmisan? Sog'lig'ing yaxshimi? O'g'ilga berdim. O'zim pulimga. O'g'lim, bir magnitofonni yoqib qo'ychi, bir yozilib ketaylik. Hozir mana dada. Anvar, eshit, Anvar. Voy onangni. Kechani yoqib qo'yding, kuydirib o'lding. Ha, Anvar bilmaydi-da, bu avtomat korobka minmaganda bu. Ha, bolam o'lgur. Qara postumda. Mashinaga qancha yaxshi qarasang, umri uzoq bo'laveradi. Ha. Ey dada, mashinalarga ham umri bo'ladimi? E, hayvon, qara. Mashinalar ham biz bilan bir xil, просто gapirolmaydi xolos. Ularni ham qonni ochadi, beli og'riydi, oyog'i og'riydi. E, Ha, qonni ochsa qayoqqa boradi ular? Mashinalarmi? Ha. San izlanish kerak, qisir molga o'xshab yuravermasdan. Yo'l olib boraman onangga. Sendan chiqmaydi shopir. Hafsalamni qilding. Tir. Yur bu yoqqa, muxbir. Qarabaki dondon. Bu yer marhamat tumanimizdagi Andijonga ketishda Raypo svetofordan o'tganingda chap qo'lda, Andijondan qaytishda Raypo svetoforga yetmasdan o'ng qo'ldagi mana avtoservis bo'ladi. Mega 95 ta oldida, yur bu yoqqa. Qara bolam, mashinani qonni ochsa, avtol quyish kerak bo'ladi. Mana shu yerga kelsang, mana shu yerga quyib beradi, mashina 20 yilga yosharadi. Chunki bu yerda avtollar bor, originallar, tozalari mana shu yerda. Hatto Jennifer Lopez eri bor, mana shu yerga kelib korobka yog'ini almashtirib ketadi. To'g'rimi bolam? Ha, yur bu yoqqa. Mashinani qonni og'risa, oyoq og'risa, ходовой qildirish kerak bo'ladi. Bu yerda ходовой qildirsang bor, mashinangga qarab turib, "Voy молодой, молодой, mashinam bo'ldi, ходовой" deb yuborasan. Eshitdingmi? O'ta ham kuchli ustalar. Qara, bu yerda klientlari bor, butun O'zbekistondan kelishadi. Adashma. Do'stlar, sizlar ham kelaversa tayinlab qo'yman, bemalol, behijolat. Dada, mana bu nima degani? Odam bo'lmasa shekilli. Qara, bu nima? Senga o'xshagan mollarga chiqarilgan. E, qara, sen tek velosipeding minib yuraver, aralashma, o'rganolmaysan ekansan. Onangni emgir. Hamma to'g'ri, men sal molroqman.